Taqayotgan paytda boshqa bankdagi shotdan to'lamayapti. Shot 2 deymiz, shot 1 bo'ladi. Demak, do'g'orda shot 1 deb ko'rsatyapti, lekin aplata bo'layotganda ikkinchi qarshi shotdan ketyapti. Endi sistemada o'sha deduks deydimi, deduks sistemasida bu narsa ya'ni o'ynatsa bo'ladi degan xulosani gapirishyapti. Ya'ni undagi bu narsadan naqsi bo'ladi, bu narsani kontroli yo'q. Ya'ni shu fakturani ikkinchi anaqasidan aplata qo'ysa, bu narsa ko'rinmaydi yoki boshqa narsa bo'lmaydi degan temani ko'tarishdi. Bu narsaga to'g'risi ishonmaydi. Nega? Bizda налоговый sistemada inini orqali o'tadi. Har bitta anaqani bazani inini orqali ko'taradi. Endi shotga kelgan paytda raz налоговый inini orqali o'tkazadimi? Bizda shotga kelgan paytda bankda, to'g'rimi? Bankdan o'tadi va bizda markaziy bank bor. Bu narsaga yaxshilab ahamiyat beringlar. Markaziy bankda CPU dan o'tayotgan paytda shotlar sizni birinchi raqamingiz bo'ladimi? Birinchi shotingiz bo'ladimi? Starishli shotingiz bo'ladimi? Yoki boshqa bankdan ochasizmi? Qaysi bankdan ochishingizdan qat'iy nazar o'tda assalomu alaykum. O'tda 22.8 dan boshlanadi. Ahamiyat bergansizlar shotinglar. Yo'q 210 anaqa turlarga qarab o'zgaradi. Men shu shotning raqamini sizlarga to'liq tushuntirib beraman. Mana shu 22.8 bu bank kodi, ya'ni shot raqami, ya'ni xuddi adresdagi 87-89 bo'ladi. U bank kodi bo'ladi. Keyin valyutani kodi bo'ladi. Uchta valyutani kodi, demak, so'm 3.0 bo'ladi. Agar dollar bo'lsa 840 bo'ladi. Keyin rossiyskiy rubl 978 mi, yevro shunaqa. Mana shunaqa qisqasi 3 ta raqam valyutani kodi bo'ladi. Mana shundan keyin unikalniy kod yoziladi. Adashmasam, yo 6 ta, yo 7 ta, 6 ta edi adashmasam. 7 ta. 8 emas. 8 ta ko'p. Yo'q, ключ olib tashlaymiz. Demak 7 ta ekan. Yo 6 ta, yo 7 ta edi. 7 ta bo'lsa, keyin oxirida 001, 002, 003 bu уже bankning raqamlaringiz ketaveradi. Ключ birinchi keladimi yo keyin keladimi? Ключ birinchi keladi, keyin 7 ta raqam. Qarang, orada bitta ключ bor, keyin 7 ta raqam. Agar hamma banklarning shotinglarni qarasanglar, mana shu 7 ta raqam hamma banklarda bir xil bo'ladi. Buni nima qiladi? Bizda o'sha markaziy bankga adashmasam Niki degan sistemalari bor. Bu nimaga qo'yilganki, har bitta bankda yoki korxonada shot ochilayotgan paytda o'sha korxonani hamma bankda linkovat qilingan. Bu tarixi masalan, men sizdan kredit olganman, kreditim agar qaror bo'lgan bo'lsa, boshqa bankda olgan paytda bu narsalar bir-biriga anaqa связаны. Xuddi chet el sistemasiga o'xshab, inini raqam orqali yoki unikalniy raqam orqali boshqariladi. Bu narsa anaqa bilan ulanadi. Hozir aniq bilmayman, inini bilan bu linkovat qilganmi yo'qmi? Lekin ulangani, ulanmagan bo'lsa ham bu narsa o'sha avtomat bamba raqam orqali borku, sizni shotingizni 2 dan chiqarasizmi, 1 dan chiqarasizmi, bemalol trace qilsa bo'ladi. Bu narsani hayolingizdan olib tashlaydi. Ya'ni kechiga shunaqa muammo ko'tarildi, biz mana shu qonimiz deduksda kontrol yo'q edi. Yo'q, xavotir olma. Налоговыйda, markaziy bankda yoki bunaqa shotingizdan orqali bemalol chiqara oladi. Ya'ni bizning налоговый sistema bemalol qayerda nima qilayotganinglarni ko'rib turadi. Hop. Bu tushunarli? Hop. Bugun birinchi temamiz budjet qilish. Nega biz budjet qilishni qo'ydik? Sababi korxona bizda keyingi dars KPI bo'ladi. KPI ko'p nuqtasi budjetga bog'lanadi. Bizda asosan prodajaga KPI qo'yganligi sababli qolgan xodimlarga nisbatan KPI qo'yish qiyin bo'ladi. Lekin eng optimalniy tarafi budjetni rejalashtirish, ya'ni bu yerda hozir действующий biznes egalari bo'lganligi sababli budjet qilish, bu уже oldingi yilga taqqoslab turib
bo'tki bu yilga, keyingi yilga byudjet qilinadi. Byudjet asosan yanvarda o'sha tayyor bo'lgan bo'lishi kerak, tasdiqlangan byudjet. Keyin kvartalni yoki oyma-oy biznesinglarning turiga qarab turib, uni kontrol qilish kerak. Ahamiyat bergan bo'lsangiz, byudjet funksiyasi birinchi planlashtirasiz, ya'ni byudjetni qilib, keyingi yilga qo'yiladi. Keyin hisob-kitobni to'g'ri olish kerak, ya'ni hozir keyingi anaqada misollarni ko'rsatamiz, Excel'da ko'rsatilgan misollar bor. Uni to'g'ri hisob-kitob qilish kerak va uchinchisi bu kontrol. Agarda siz byudjet qilib kontrol qilmasangiz, bu narsa bir tiyin. Ya'ni nima qildingiz yanvarda, nima qo'ydingiz, nima byudjet qildingiz, bu bir tiyin. Ya'ni bizlarni ham o'zimizdan bir ikkita korxonada ko'rganman, byudjet qilganmiz-da, lekin kontrol bo'lmaganligi sababli uni o'sha mantiqi yo'qolgan. Ya'ni u qiymatga ega emas. Endi bu yerda asosan shu korxonaning egalari yoki boshqaruvchilari bo'lganligi sababli u narsani o'zingiz xohlamasangiz, qolganlar qilmaydi. Ya'ni birinchi o'zingizni xohishingiz bo'lishi kerak. Endi xohish bo'lgandan keyin keyingi darsda KPI qo'yamiz deymiz. Har bitta yo'nalishda KPI qo'yildi deyiladi. Yanvarda qo'yilasizlar, xabarni berasizlar hamma odamlarga, lekin kontrol bo'lmasa, o'sha yanvarda qilinganchalik qolib ketaveradi. Ya'ni keyin bo'lmaydi. O'shaning uchun byudjet qilamizmi, KPI qo'yamizmi, uni kontroli bo'lishi shart. Ya'ni korxonaning egasi yoki boshqaruvchisi o'zi xohlashi kerak. Agar o'zi xohlamasa, даже bugungi shu byudjet haqidagi temamiz bir tiyin bo'ladi, ya'ni qiymati yo'q. Endi bu yerdan 100-etajli dedi-ku, men Shohruh bilan ko'rgan paytimizda Shohruh bu narsalarni hammasini olib tashlaysan dedi. Keyin hech bo'lmasa mana buni silib qolsin dedi. Bizlar hozir byudjet qilganimizda keyingi ichida tushuntirib berilgan holat bor. Lekin o'zi byudjet detalga qilingan bo'lganda, masalan, ishlab chiqaruvchi bo'lgan paytda o'sha byudjetni protajasi avtomatik bir-biri bilan bog'lash, o'sha planlashtirish отделida har bitta отделda bo'ladigan narsa. Bu kamida 200 ta, 500 ta, 1000 ta odam ishlatadigan joyda mana shu объемda qilinishi kerak. Chunki bu narsani xuddi shunaqa strukturada qilmasa, ya'ni byudjetni qilishdan o'zi mantiq bo'lmaydi. Nega? Sababi firma hozir bottleneck degan narsani o'tamiz, ya'ni bo'yin deydi. O'sha bo'yinda to'xtatayotgan tochkani byudjetda to'g'rilaveradi. Ya'ni byudjet qo'yilgandan keyin avtomatik производствоda qilinayotgani naryoqqa boradi, naryoqda ketayotgani bu yoqqa boradi, bu yoqda ketayotgani bu yoqqa boradi deb struktura sxema ketadi. Внутренний kontrol degan narsalar bor, o'shalar asosan byudjetga qarab turib analiz qilinadi. Ahamiyat bergan bo'lsanglar, byudjet производство, byudjet zapas, mana bu вообще hozir menimcha ko'p O'zbekistonda ko'plar qilmaydi. Endi byudjet zapasni SAP yoki ERP ga ulab qo'ysa bo'ladi. Agarda ERP ishlatayotgan bo'lsanglar yoki SAP ishlatilayotgan bo'lsa, o'sha narsaga ulab qo'ysa bo'ladi. Bu narsani avtomatik zapas planlashtirishga, zapas astatgani zapasini, ya'ni byudjet bu aytib turadi. Sana byudjetdan ko'rsatilgan mana bu narsa notification kelib turadi, siz zakazni qo'yasiz. Keyingi byudjet material, byudjet fond, oyliklarniki, byudjet производственных расходов, byudjet стоимость degan o'sha foyda zarar, byudjet balans. Bu foyda va zarar qismidan hisoblanadigan byudjetni, lekin o'tda undan tashqari balansni ham byudjet qilinadi odatda. Lekin bizlar O'zbekistonda hozir bu qilmaymiz. Bunga o'tish anaqa juda katta narsa emas. Asosan kreditlar bilan shug'ullanadigan, lizinglar bilan asosan balans o'zgaradigan korxonalarda bu narsa balansni ishlatiladi. Endi bu yerda asosan ishlab chiqaruvchilar bo'lganligi uchun bu foyda va zarar, ya'ni forma 2 ga qaratiladi. Bu bizlarning fot degan oylikniki. Bizada anaqada buxgalterlarda fot deb ishlatishadi. Rashtovkasi qanaqa? Buni oplata qiladi. Fot deb ishlatishadi, bu oylikniki asosan. Xo'p. Keyingisi bizada bu yerda startaplar yo'qmi? Bormi? Bor ekan. Startaplar bor. Endi startap biznesda asosan byudjet qilinmaydi-da, ularda forecast qilinadi.
ya'ni o'zbekchasi prognozlashtiriladi. Startapda har doim muammo o'zgarganligi sababli uni budjet qilish qiyin. Chunki yangi tema bo'ladi, yangi soha bo'ladi, yangi yo'nalish bo'ladi. Investorga ham olib borgan paytda masalan, banda Müthiş zo'r startapim bordir, tashkil yo'q narsani 10 talab keladi bir oilada, 10 keladi, yozishadi. Degan paytda ularni yaxshilarini eshitmasangiz, ular mana shunaqa forecast qilib, prognozlashtirib olib beradi. Bunday birinchi investitsiya anaqa, keyin mana rassullarimiz bor, oyma-oy, keyin keyingi oylarga qo'yadi. Lekin bu forecast ishonchli emas, ya'ni birinchi so'raydigan narsa qanchalik tajribalaysan, bu ishni ishlaganmisan. Agar ishlagan bo'lsa, demak prognozlashtirishni taxminan 70 dan 90 gacha to'g'ri aytyapti deb bilaman. Agarda o'sha odam shu biznesni ishlagan bo'lsa, agar bu biznesni ishlagan bo'lmasa, u nima qilib kelgan bo'lsa, men uchun anaqa katta qiymat kelgan bo'lsa. Bizning ikkinchi holatimizda ishlayotgan bo'lsa, 1 yildan o'tish kerak, o'tgan bo'lsa, ya'ni 1 yil ishlagan bo'lsa, demak bu 1 yil o'tgandan keyin taqqoslashga asos bo'ladi. Ya'ni u inson uje 4000 soat sarflagan bo'ladi, 1 yil uje prognozini qilgan bo'ladi, ya'ni uje tajribasi bo'ladi, keyin uje ikkinchi yilga taqqoslash boshlanadi. Hozir buni misol tariqasida ko'ramiz. Excelni ochamiz. Uchinchisi keyin bu yerda valyuta orqali chuqur prognozlashtirish bor. Bu misol 2 deb qilingan, tanlash, klientlar soni, har bitta xarajat bu o'zi sal sложныйroq, lekin qilishinga kerak. Sababi men baribir bu narsani Excelga tashlab beraman, baribir ko'rishinglarni xohlayman. Hozir Shohruh tushuntirib beradi. Bu asosiy budjetda asosiy rol o'ynaydi. Excellar chunki ishlaradi. Bu boshqa narsa. Mashinasi birinchi anaqa qiling. Yillik analizda bu. Demek biz ikki xil budjet qilish uchun ikki xil korxonani oldikda va ikki xil misolda shularga budjet qilishni tushuntirib beramiz. Bittasi oson, eng osoni desa ham bo'ladi. Ya'ni o'sha hayolingizga o'ylamasdan 1-2 yil ishlagan korxona osongina 2021 budjetni qilish mumkin. Juda ham oson usuli. Ikkinchi usuli bu ozgina detalliroq, bu ya'ni shu воронка продажdan sekin keltirib chiqib, sizga чистый прибыльlaringizni chiqarib beradi. Uchinchisi o'zi bor. Uchinchisi ham bu o'sha birinchi 100-etajda deyildi. Biz bu narsani olib tashladik. Sizlarni qiynamaslik uchun. Demak, eng oson yo'ldan boshlaymiz. Qaranglar, bu eski ADC kompaniyamiz. Demak, 18-19 yil vurishga tushumlari esinglarda 17 milliard, 19 milliard qilgandi. Mana bu yerda mana 19-18 nisbatan o'sishini qo'yib oldik. Bu ko'rish uchun qancha o'sdi. Asosiy yerda o'sish bu tushumga qaraladi. Tushum o'sgandan keyinchalik hamma narsaga ta'sir qiladi. Demak, analiz qilganda demak, tushum 114% oshgan, себестоимость undan ko'proq oshgan, davr xarajatlari 2 barobar oshgan, 2 barobardan ko'p 2,5 barobar. Bular ham moliyaviy xarajatlar ham 2 barobar oshgan va oxirida lekin налог на прибыль kamroq oshgani hisobiga qanaqa optimizatsiya bo'lganiga sof foyda kamaygan. Endi biz prognoz qilganimizda xuddi shunaqa eng oson yo'lida 2019-yil yoki 18-yil faktingizni qo'yib olasiz. Fakt deganda ham naqd, ham перечисленияңiz bitta qilingan, konsolidasiya qilingan sifrani qo'yib olib turib, taxminan misol uchun 14% oshgan bo'lsa, bu yil 20% ga oshaman deb o'zingizga maqsad qo'yasiz. Va u shundaki, o'sha 19-yilda siz 1,2-1,20 ko'paytirasiz. Demak, ko'paytirsangiz 23 milliard bo'ladi. Buni yaxlab qolasiz 24 milliard, qolasiz 28 milliard qilib belgilashingiz mumkin. Xuddi shunday talab tan narxini ham iloji bilan o'tgan yili tan narx ancha ko'p oshganda, o'sha hisobiga yalpi foydadan yutkazish bo'lgan. Shu narsa bo'lmasligi uchun tan narxni ham prognoz qilganingizda vurishga qancha oshsa, o'shanaqa oshishga odatlaning. Statistikamiz borda. O'zgarmas xarajatlarni oshirishga harakat qilingda, o'zgaruvchi xarajatlar, o'zgarmaslar oshib ketib qolsa, bu degani demak, tan narx savdoyi oshgan 20% oshsa, o'zgarmas xarajat hisobiga tan narxi 25% oshib ketishi mumkin. Shuning uchun maqsad siz o'zgaruvchini faqat o'zgartirib, 20% vurishga oshsa, o'zgaruvchi xarajat ham 20% oshishi kerak. Ya'ni o'zgaruvchi xarajat 20% qo'ying. Bu sizni biznes egasining asosiy maqsadi bo'lishi kerak. Bu orqali siz o'sha tan narxni kamaytirish, ya'ni
biznesda ikki xil rivojlanish yo'li bor. Yo o'sha har xil kengaytirib, burchlarni ko'paytirish mumkin yoki себестоимость kamaytirib, uchun yana ko'proq klientlar egallash mumkin. Va o'sha ma'nodagi biznes egasi doim себестоимость tushirishga harakat qilish kerak. Bu yerda o'sha biznes planida aytganingizda shu g'oya ham kiritilgan. Endi e'tibor bersanglar, davlat xarajatlari bu o'zgarmas xarajatlar bizga, bu administrativniy, boshqa har xil. Buni biz 115% ga oshirdik. Ya'ni 20% emas, 115% ga oshirishdan keyin o'ta ko'p oshirib olish, o'zgarmas xarajat ko'p oshirib olsangiz, sizga ziyon bo'lishi mumkin. Endi oshirishingiz mumkin buni. Mana hozir qarasanglar, hamma yo'q oshganda, nalogingiz mana bu yerda oshib ketdi. Prognozlashtirdik. 20% dan hamma yo'q oshdi, davlat xarajati 15% oshirdiydi. Mana bu yerda nalog na prim, ya'ni sof foyda solig'i 19-yilga nisbatan oshgan. Ana shu yerda biz hozir ikkinchi darsimizda o'tamiz, soliqni optimallashtirish. O'sha maqsadda biznes plan qilayotganingizda davlat xarajatlaringizni oshirish mumkin. Qanday oshirish mumkin? Bu ham o'sha ikkinchi qismda bo'ladi. Ya'ni qanaqa yo'llar bilan davlat xarajatingizni oshirishingiz mumkin, lekin o'zingiz asosini oshirishingiz kerak, чтобы nalogni keyin 2021-yilda planlashtirishingiz. Agar hozir bu shunday qoldirib, nalogni planlashtirmasangiz, davlat xarajati oshiradi, davlat xarajati oshirdi degan ikkita narsa borda, chegaralangan xarajat bor, chegaralanmaydigan xarajat bor. Davlat xarajati shunday oshirsangiz, lekin oshirgan xarajatlar hammasi chegaralanmaydigan bo'lsa, nalogingiz yana ham oshib ketib qoladi. Biz oshirayotganda o'sha narsaga e'tibor berish kerak bo'ladi. Buni albatta biz gapiramiz. Endi xuddi shunday qilib bo'lganingizdan keyin bu eng oson yo'li nima? Demak, koeffitsiyentlar belgilab oldingiz, foyda, tushum, savdo, daromad shuncha oshishi kerak, rasxodlar shuncha oshishi kerak, sof foydadan shuncha chiqish kerak deysiz. O'sha oqibatda sizda o'sha davlat xarajatlari kamroq oshirgan hisobga sizning marjangiz o'zgarmay qoldi. Bu juda ham muhim narsa. Yo marja oshishi kerak, yo tushmaslik kerak eng muhimi. Demak, 20-yilda ham pandemiyada 21-yil qo'yilibdi. Aslida 21-yil qilinishi kerak. Endi biz eski yilga nisbatan. Eski yilga nisbatan qo'yildi bu yerda. Pandemiya boshqa narsa ta'sir qilgan bo'lsa, endi keyinchalik to'g'rilab olishingiz mumkin. Lekin bu ba'zi ssenariy bo'ladi sizin uchun. Va hozir shu bitta narsani aytib ketdik, shu keyingisiga o'tmaslik mumkin. Bu yerda foizlarni qo'yayotgan paytda biz hozir simvolishni ko'rsatyapmiz. Ya'ni nima 20, nima 15. Lekin bu byudjet chiqmasdan oldin biz birinchi darsimizda nima o'tdi? Tahlillar o'tdi. Ya'ni tahlillarimizda nima kelib chiqyapti? Nima qo'yilgan birinchi darsimizda esingizda bo'lsa, qayerda bizning minusimiz bor, qayerda plyusimiz bor. Ana o'sha tahlillar qilgandan keyin byudjet qilish kerak. Chunki byudjetni prognozi 90% dan yuqori bo'lishi shart. Agar 90% dan noto'g'ri bo'lsa, masalan, byudjet qildingiz, keyin yilning oxirida rezultati 90% dan kam bo'lib qoldi, demak byudjetingiz noto'g'ri qilingan. Uning uchun nima qilish kerak? Prognozni oshirish uchun siz birinchi tahlil qilib olishingiz kerak. Chunki bu yerdagi tahlil, masalan, ahamiyat bergan bo'lsangiz, 2018da menda 624 million bo'lgan rasxodim. 2019da 1.417 million bo'lgan. Bu narsa nima oshdi degan savolni men o'zim bilaman. Ya'ni xo'jayin biladi. Nega biladi? Chunki men 2018da yilning nalogini bo'lganmanda, menga anaqani botdan chiqarish navigida bo'lgan. Chunki meni nalogda pribilim bo'lmagan. Уже 2019da men 1.400 millionga o'tkazib olganman. Sababi buning ichida meni dividendim o'tiribdi o'zi aslida. Chunki hamma xarajatlarni men bitta miyaga qo'yib olganmiz biz. Endi qo'pol bo'lsa ham to'langan bo'lmagan ham ishxonalar anaqasiga olinishi kerak degan qoida bor bizda. Nafaqat meni chet elga chiqib dam olishim, hamma narsa o'sha ishxonaga o'tsin degan qoida bor. O'shaning uchun meni manba xarajatim oshyapti. Endi bu xarajat oshyapti, o'zi asli meni masjidda qanchadir dividendimiz o'tiribdi. Nega? Chunki oldin nima edi? 4% to'lardik, hammasini borib naqdga olardim. Chunki boshimizni ham ortmasdi. Hozir o'sha QKS kirgandan keyin QKS bilinglar, bu aqllilarning biznesi. Yo siz aqlli bo'lasiz, yoki yilning nalogni 1 milliard оборот qilib aylantirib yurasiz. Yo QKS o'tib aqlli bo'lasiz, yoki anonni ishlab yurmang. Chunki mendan savol so'rashyapti, nima qiling? Endi 1 milliarddan oshdi, 1 milliard 700 million bo'ldi обороtim. Dudi men bu bolaga QKS o't deyolmayman. Lutfi ikkita firma qilganda, bitta magazinni bitta firmaga, ikkinchi magazinni ikkinchi firmaga registratsiya qilganda, yilning nalog
to'lab, sen yana oldin oshib ol, 2 milliardga chiqib olgin deyman. O'shaning uchun KKSga o'tish bu aqllilarning anaqasi. Yo aqlli bo'lib turib, bu yoqqa o'tasiz. Rasxodlaringizni rejalashtirasiz, KKSlarni hammasini zachotga olasiz, yoki lutchi o'sha anaqada sal ozgina o'rganib olasiz. Chunki KKSga o'tgandan keyin налоговый прибыльni tak yegandan keyin o'sha boshingiz ushlagandan keyin o'sha ketish. Agar plyus bo'lsa-ku, hop, agar o'sha plyus bo'lmay kreditda o'tirgan bo'lsangiz, to'g'ri yarim infarkt bo'lib qoladi odam. O'shaning uchun bu yerda ahamiyat berayotganinglarda, mana protsentni qo'yayotganinglarda nimani birinchi tahlil bo'lish kerak. Mana qo'yib berdi, davay 20% olishimiz kerak ekan, taqqa 20 ni qo'yadigan narsani asmoqchiman. Bu bizneslardan kelib chiqib qo'yiladigan narsa. Kimdadir 30 qo'yiladi, kimdadir 40 qo'yiladi. Asosan startap bo'lsa yoki 1-2 yil biznes bo'lsa, u protsent katta qo'yiladi o'zi. Agarda siz ko'k dengizda yurgan bo'lsangiz, agarda qizil dengizda yurgan bo'lsangiz, bu 20% yo'lda tursa, 2% ga ko'tarishadi. Agar konkurent ko'p bo'lib qizil dengizda, qizil okeanda yurgan bo'lsanglar, o'tda uje ularda 20-30% ga qo'yilmaydi. Sizni o'zingizni joyingizda turishingiz uchun, ana hasalagan gaplar bor. Sen o'zingning joyingda turishing uchun yugurishing kerak edi. Yugurishing emas, tezroq yurishing kerak edi. Sen qo'zg'alishing uchun yugurishing kerak edi. Xuddi shunaqa narsa. Protsent qattiq nima o'shishiga qarab qo'yilgan. Endi kvartalniyni qo'yib berganmiz, bir xillarda oyma-oy bo'lishi mumkin. Bu yerda kvartalniyni qo'yganimiz qaysi biri yigitni biznesingizda? Yo'q, bu yerga mana tahlil oyma-oy bo'lishi kerak desa, oyma-oy qo'yishingiz kerak. Yo'q, degan menga tahlil kvartalniy bo'ladi, sizlar kvartalniy qo'yishingiz kerak. No, kvartalniy qo'yayotganda ham nimaga ahamiyat berasizlar? Masalan, mana shu 1 yillikni bo'lsanglar, 1% bo'ladi, to'g'rimi? 1 yillikni. Kvartalni qo'yayotganda, masalan, holat bor, bizning holatda biz 25% qo'ya olmaymiz birinchi kvartalga, chunki yangi yildan keyin savdo tushadi. Hamma dam oladi. Savdo yurmaydi. Keyin Xitoydan mal olib kelayotgan bo'lsangiz, bayram boshlanadi, yana to'xtaydi. Asosan ular apreldan uyg'onadi. Ana uni ham to'g'ri qo'yishingiz kerak. Ya'ni birinchi kvartalga necha foiz bo'lishi kerak. Yoki balki sizlarniki seasonal, ya'ni sezonniy biznes bo'lsa, masalan, marojniy chiqaradiganchilik hech qachon yanvarga men 30% sotaman deb prognoz qo'ya olmaydi ular. Masalan-da, chunki u yozda ketadi yoki suvchilarda ham xuddi shu holat. Masalan, qishda uje mana ko'p qo'yilgan, uje suvni uje kecha hech kim ichmaydi. Mana kofe ichishda suv qo'yib qo'ydi, mana suv oladi. Xuddi shunaqa narsa. Agar seasonal bo'lsa, demak siz protsentni kvartalniga ham to'g'ri qo'yishingiz kerak. Endi bizning holatda 20-30-30 20 qo'yilgan. Tushunasizlar? Yoki даже mana 10-30-30-25 bo'lishi mumkin. Uje o'zgartirganingizdan keyin to'g'ri prognoz bo'ladi. Lekin bilinglar, byudjet qo'yotganda agar uje 90% dan kam bo'ldimi, demak первоначальный byudjetni o'zi noto'g'ri bo'lgan. O'shaning uchun bizda keyingi hozir forma bor, unda biz tahlilni tushuntirib beramiz. Hozir shuni kommentariyaga o'tib turing. Mana bu yerda kommentariya qo'yiladi, tasdiqlanadi. Ya'ni har bitta kvartalda qo'yayotganingizda, biz KPI ga o'tgan paytimizda shu joyga eslab qolasizlar. KPI ga o'tgan paytda siz direktorga KPI qo'yganmisiz? Yoki buxgalterga KPI qo'yganmisiz yoki boshqa narsaga KPI qo'yilganmi? Ana o'sha KPI o'zi asosan byudjetga asoslanib bo'ladi. Byudjetga qo'yilganga nisbatan ular KPI qo'yiladi. Agarda byudjetni urgan bo'lsa, demak yaxshi ketyapti degan. Agar urmagan direktorga nisbatan aytaman, buxgalterga emas, buxgalterga nisbatan biza soliqni qanchalik kamaytirsak, o'sha ustidan bonus beriladi deydi. Ya'ni normalarni o'qib, umidaga mana bunday xatolarni topib, umidaga mana bunday noto'g'ri ish qilgan ekanman deb kelishi menga motiv beradi buxgalter. Mana bunday yozilgan, yoki men bilan talashishi. Umidaga mana bunday vashsha xato gaplar, mana bunday noto'g'ri gaplar, bu bunaqa emas. Mana bunday isbotlab berishi menga maza beradi. Agar isbotlab bera olmasa, uje demak oddiy, uje o'zining motivatsiyasi yo'qdek ketayotgan bo'ladi. Buxgalterga qo'yilgan KPI borman, u keyingisiga gaplashamiz. Bu yerda kommentariy yoziladi. Ya'ni kvartalni qilinganda shu byudjetga yetisha olmasa, nima yetisha olmaganiga kommentariy beradi. Yo'q, xato qilgan, yoki nimadir bo'lgan. Uni tuzatish kerak kvartalni. Chunki uni ustidan kontrol qilishni boshlamasanglar, byudjet ustidan kontrol qilishni boshlamasanglar, uje po'zna. Bir yil o'tgandan keyin nima strategiya qilamiz? Bizda hamma pakuti ketadi, bilasizlar?
Yani bugün geleni nima muammo deydi, o'sha muammoni hal qilish kerak bo'ldi. Ya'ni budjet qilinmaganligi sababli har kungi narsa o'sha muammo o'sha joyida hal bo'ladi. Endi bizda hozir PMP ile qo'yilgan loyihalashtirish qo'yganmiz, chunki bitta odamga loyihani bersangiz, uni ustida kimdir kontrol qilish kerak, bilmaydi buni qanaqa loyihani boshdan oxirigacha yuritishni. U ham bitta katta muammo. Keyin tasdiqlaydi. Kontrol paytida, bo'ldi, men shu strategiyani tasdiqlayman. Keyingi kvartal ma'muriyat qilib, shunda san budjetning chiqsin deb xo'jayin direktorga nisbatan anaqani tasdig'ini qo'yamiz. Bizda eng katta xato piramida tuzilgan paytda, ya'ni ishxonani tuzilgan paytda bu xatoni men ham qilganman. Bankda o'tirgan xo'jayin ma'lum odam bilan gaplashishi xato. Ya'ni bizda direktor keladi, shuna keladi, shuna boradi. Bu deydi, skladchiga nima qilyapsan deydi, bu narsa noto'g'ri deydi. Bu narsa noto'g'ri desa, u aytadiki, yo'q deydi, o'shanagan bolalar direktor deydi. Menga shunaqa instruksiya berdi dedi. Noto'g'ri aytibdi deydi. Unaqa qilmang deydi. Mana mashina o'zi yeydi. Chunki uni pozitsiyasidan chiqarib orasida direktordir. Direktor pozitsiyasidan chiqqandan keyin u zasklar bor, direktordan eshitgandan keyin sizga telefon qilib tasdiqlash so'raydi. Mana mashina o'sha struktura buziladi. Bu narsani umuman yo'l qo'ymaydi. Sizlar, xo'jayinlar yoki direktorlar faqat o'zidan keyingi odam bilan gaplashishi muhim. Agar siz xo'jayin bo'lib turib pastgacha tushsangiz, demak siz o'sayotgan hisoblanmaysiz. Ya'ni o'sish uchun korxona o'sha struktura ishlash kerak. Har bitta odam bu narsani ustun qilish kerak. Nima men bu narsani xato qilganman o'tganim, biz ham menda ham endi 5 ta 10 ta bo'lgan paytda mana tirnab o'tish ketishni boshlaganman. Pastga qarabdi, keyin oxiri direktorga aytdimki, "Uyga men nima qilaman?" dedim. "Men o'z vaqtimda berganman" dedim. O'shandan keyin o'sha o'qiganimizda to'g'rilaganmiz. Lekin mashinasi bo'lish shart. Demak, bu tushunarli. Bu eng oson yo'l dedim. Misol uchun kimdir qiyin yo'ldan qilolmaydigan bo'lsa, budjetda eng oson shunaqa qilib tasdiqlab va bu narsani kerak bo'lsa, shu kerak odamlarga yetkazib, shunaqa budjet qilamiz. Agar shuni bajarsa, 100% dan oshiq bajariladigan bo'lsa, qanaqadir KPI qilib qo'shimcha oylik berish mumkin degan logika bo'ladi va o'sha uyda aytgandek, kvartalning oylik bo'ladimi, o'sha har kvartal yoki oyda qaysi kunida albatta kontrol qilib tekshirish kerak. Plan qo'yildimi? Plan faktor ko'rish kerak. O'shanda kontrol borligi hisoblanadi. Endi mana ikkinchi misol ko'ramiz. Ikkinchi misolda endi har detalli. Endi odatda budjet qilinganda balans kamchilik qiladi. Asosiy budjet nima uchun qilinadi? Ya'ni savdo tushumga va sof foiz chiqishiga qilinadi. O'shandan keyin qolgan odam buni pul-oqibatga qilishi mumkin. Chunki foyda va zarar chiqargandan keyin uni pul-oqibatga aylantirish mumkin. Lekin asosiy g'oya bu yerda foyda va zararga chiqaradi. Balansni taqqoslashtirish juda ham qiyin va uning uchun mutaxassis bo'lish kerak. Mana endi offline magazin bu bitta misol. Biz keyin dars oxirida yana bir shablon beramiz. 5 xil har xil korxonani bu shunaqa shablon. 5 xil korxona budjet bu yerda ishlab chiqaruvchi bor, internet magazin bor, stomatologiya servis bor, har xil beramiz. Siz o'zingizni moslashtirib olasiz. Bu yerda chunki har xil biznes borda biz aynan hamma uchun bir xil qilib bera olmaymiz. Hamma har xil. Shuning uchun misol qilib ko'rsatamiz buni. Siz o'zingizni moslashtirib to'g'rilab olishingiz kerak bo'ladi. Bu 1 yillik budjet, buni filmadel desa ham bo'ladi, 1 yillik o'sha budjet filmadel bir-biriga yaqin narsa hisoblanadi. Endi qarang, bu yerda nimadan boshlaymiz? Bu yerda balansalar yaqin ekan, bir ko'ribdi. Demak, aytaylik, siz oyiga 20 mingta odam sahifada eshitishni prognozlashtiramiz. Bu nima orqali bo'lishi mumkin? Bu xolasiz Instagram, xolasiz Telegram, xolasiz billboard qo'yasiz, televizorda reklama qilasiz. 50 odam eshitilishi, sahifada eshitilishini aytib beradi. 20 mingta odam примерно o'zi bilgan lead bo'ladi. O'sha lead bo'lgandan keyin eshitganlarda konversiya. Ya'ni bu statistikada o'zingiz примерно bilishingiz kerak. Qanaqa bir statistikazi, nechta odam eshitdi, хотя бы nima deydi, tepa o'rinda bilishingiz kerak. 6% odam sahifada eshitib qiziqish bildirdi. Korxonangizga, mahsulotingizga reklama qilyapti. Ya'ni bu konversiya bo'ldi, 1200 odam bo'ldi. Demak, barobar pastga tushishni boshladi. Shu 1200 odam sizga kirdi,
magaziningizga 1200 odam haqida eshitdi, kirdi yoki siz telefon qildi. Shularning 75%ni konversiya qilish, dogovor qilishga yoki oplata qilishga. Demak, sizni mana formula bo'yicha 900 odam sizga haqiqatda pul to'laydi, daromad keltiradigan odam bo'ldi. Demak, 900 ta oyiga klientingiz chiqdi. Va siz bilasiz, o'rtacha chek har bitta klientdan taxminan 100 ming olindi. Endi har xil biznes bo'ladigan, har xil tovarlar bo'ladigan bo'lsa, sal murakkabroq bo'lishi mumkin o'ziga bo'lsa. Bu yerda hozir sodda qilib tushuntirilgan. 100 ming bo'lgandan keyin endi mana formulani daromadingiz, savdoingiz tushundingiz? Demak, 900 odam to'lagan narsani 100 ming o'rtacha chekib ko'paydi. Demak, 90 million bo'ldi. Va siz undan tashqari marjinalingizni bilasiz. O'rtacha marjinalingiz aytaylik 30%. 30% bo'ladi. 30% siz mana formula tayyor hisoblayapti. Demak, 60 million sizning tannarxingiz bo'ldi. O'rtacha chek bu masalan har bitta kelgan klient kimdir 80 ming, 90 ming tovar olishi mumkin, kimdir 120 ming, 130 ming olishi mumkin sizdan. Xizmat olishi mumkin. Buni hammasini qo'shib o'rtachasini oladigan bo'lsangiz 100 ming atrofida aylanadi. Kimdadir 1 million bo'lishi mumkin, kimdadir bu 2 million bo'lishi mumkin o'rtacha chek. Bu endi o'rtacha sifra qo'yilgan. Agar sizda masalan biznes 5 xil yo'nalishda bo'ladigan bo'lsa, 5 xil yo'nalishda o'rtacha cheki har xil bo'ladigan bo'lsa, 5 xil yo'nalishga daromadlarni oqimini alohida tuzishgan ma'qul. Bu yerda bitta misol ko'rsatdi. Tushunarli? Demak, mana 60 million tannarx bo'ldi. Demak, tannarxdan yarmi daromad tannarx ayiramiz, ayirsak 27 million yarmi daromad chiqdi. Endi yarmi daromaddan tashqari aynan o'sha mahsulotingizni olib kelish, sebstoimizga ta'sir qiladigan to'g'ridan-to'g'ri rasxodlar bor. Bularning o'sha ishlab chiqarishda arendasi, oylik 10 million, transport xarajati 400 ming, savdo bo'limini 1% bonus, 1% bonus qo'ygan, 1% bonus bo'lishi mumkin savdodan tushundi. Daromad to'g'rilab qo'ydi. Va kommunalniy rasxod 1 million 500 ming internet. O'zingiz bilan oylikda qancha rasxodlaringiz, buning uchun istatistik daningiz bo'lishi kerak. Aytaylik, startap bo'lsa qiyin bo'ladi. Istatistik daningiz bo'ladi, bor. O'shandan qarab turib, kommunalniy bir oyda qancha hisoblashingizni qo'yib chiqasiz. Chiqqandan keyin валовый прибыль, ya'ni общий валовый прибыль, который себестоимость to'g'ridan-to'g'ri ta'sir qiladiganlar bilan. Undan tashqari, mana bu yerda mana arenda ofislarni qo'yib chiqasiz. Arenda ofis, зарплата собственника, balki kanal собственник o'zi oylik olib turadi. Amortizatsiya hisoblanadi va hisoblasangiz mana demak sizda minus chiqdi. Demak, tepada 30% deganmi, aslida 35% bo'lishi kerak. 35%. Mana nalogni ham hisobladi, amortizatsiyani hisobladi va sizda oyiga 3 million so'm sof foyda chiqdi. Buni rentabelligi, sof foyda rentabelligi bo'yicha bu 4% ga aylandi. Bu endi oddiy bitta misol. Endi mana shu misol orqali endi yana bitta juda ham muhim narsa byudjet qilayotgan paytda stress testing degan narsa bor. Stress testing yoki ssenariy analiz deyiladi. Ya'ni har xil ssenariylar qilib ko'rasiz. Shuning uchun byudjet qilish juda ham kerak. Ya'ni qanaqa ssenariy qilmoqchisiz? Допустим, siz 20 ta odamni lead ko'paytirmoqchisiz. Hozir birinchi sof foydani ko'rib qolaylik. Sof foyda 307 chiqdi. Xuddi shu holatda. Endi siz допустим, ko'proq reklama qilmoqchisiz. Ko'proq reklama qilib, ko'proq odam sizni eshitishni xohlaysiz. Shunda siz 20 ta 30 ming ta odam bo'ladi. 30 ming ta yozsangiz, demak, sizning foydangiz 20 millionga oshdi. Bu yerda reklamani ham ko'rish kerak. Hozir buni anaqa stress testga sразу o'tib ketdingiz. Men anaqa sразу stress testni davom ettiramiz. Qarang. Stress test nima degan? Stress degan stress kuch degan. To'g'ri? Buni nima aytyapmiz, nima gapiryapmiz? Chunki pandemiya keldi. Ko'plar stress bo'lib ketib qolganlar ham bor. Endi stress testga tushishi eng yaxshi tarafi oldindan elastik holatga tusha olishingizga yordam beradi. Ya'ni tajriba orttirasizda o'sha narsada bo'ladi. Ya'ni hozir hamma ishlab chiqaruvchilar anaqa qilib o'tiribdi. Rasa qo'qlarni hammanglar bir oy yoki 2 oy stress test o'tkazishinglarni farqonaylar. Nima u desangiz,
narxini o'ynating. Klientlar bilan boshqacha strategiya, o'zi narxni oshirish bilan xarajatni kamaytirishda o'sha stress test bo'ladi. Kimnidir otasiz yoki kimnidir nimadir qilasiz. No, bu narsa biznesingizga yordam berishi qanaqa? Tarixdan oladigan bo'lsa, dinozavrlar nima o'lib ketgan deb olsangiz, dinozavrlar o'lib ketgan sababi ular moslasha olmagan. Ya'ni nimadir o'zgarishga, nimadir holatga, xarakteri yoki boshqa narsasiga yo'l qo'ymagan. O'sha o'zi anaqa qilib ketgan. Yo siz dinozavr bo'lib qolib ketasiz yoki elastik bo'lib delfinlarga yoki boshqa narsalarga o'xshab yashab ketasiz. Demak, bu narsa kerak. Ko'p odam bizga talab va taklif deydi. Talab va taklifga qarab turib narx o'zgaradi deydi. Lekin bu narsani o'zi xalqaro darajada noto'g'riligini olib kelib isbotlab berishyapti. Ya'ni qanaqasiga deysiz? Talab va taklifga qarab o'zgaradi. Narxni ham, boshqasi ham yo'q deydi. Masalan, o'sha Google, Apple ular noldan chiqqan vaqtida. Endi hozir gigant bo'lgani, lekin bular себестоимость 2 so'mli narsani 1300 ga o'chirib bilan sotish strategiyasini qilgan. Endi savol, qanaqa? Hammasi mana shunaqa u ma'nosi o'sha anaqasi finansiy otchotini olsanglar, o'sha marketingga hamma strategiyalarni yozgandik. Agar men buni ichida bitta dona strategiyasi olib turib, aytib beramiz. Nima qilib o'tkazishga? Chunki mana Huawei chiqyapti, boshqasi chiqyapti, Samsung chiqdi, mingtalab o'sha smartfon chiqdi, lekin osha-oshatki tushmayapti. Tushunasizlar? Ya'ni ular uchun narx prosta raqam. Talabni taklifni ko'rishadi, lekin ular 10 yil oldingi strategiyani hozirgiga qo'yayotganligi sababli bu narsani o'tkazishyapti o'zidan. Ya'ni stress testni o'tkazganingizdagida siz tajribaga ega bo'lasiz. Mana hozir Covid keldi, nimadir bo'ldi. Bizning o'zdan holatda taxminan bir 30 tacha 40 tacha odamni haydab olish kerak bo'ldi. Haydab olishim kerak edi. Agarda men Cambridge International College ochmaganimda. Nega? Chunki har oy 5 ming, 10 mingdan oyligini to'lab ushlab turish menga voqshi deyilmaydi. Juda ham ko'p chet ellik korxonalar, xuddi biz bilan sohada ishlayotgan odamlar ishchilarni haydab, o'sha bizga emailda kelishni boshladi. Men ishdan ketdim, umid, kattadan rahmat, salomat bo'ling. Yana kelyapti, yana 5-sidan, 6-sidan, 7-sidan kelyapti, tushyapti. Ya'ni siz o'sha narsani sirasi o'zgartirib olishingiz gilamli muhit bo'ladi. Ya'ni men aytaman, menda 500 ta bola bor, ular chetga chiqa olmadi. Bora olmadi hech qayerga. Savol beryapmiz, hop men nima qilishim kerak? Pandemiya qancha? 1 oy cho'zilardi, 1 oy oyligini to'lab turdi, 2 oy bo'ldi. Keyin qarasa, o'sha strategiya o'zgaryapti. Emailda kelishni boshladi, studentga telefon qilib, "Mudaka, bizning dokumentlar nima bo'lyapti?" boshladi. Men majbur bo'ldim. Raz bizning talaba bora olmayaptimi? Universitetga o'zi keladi dedi. Ya'ni 1 yil foundation o'qisin dedi o'ziga. Eng zo'r 300 ta universitet bilan shartnomasi bor korxona bilan o'qizi 2,5 yil ularga o'qiyapti. Keyin xohlagan davlatga, xohlagan universitetga 2-kursga o'tib ketadigan holatga tushiramiz. Ya'ni sizni o'sha periodda qanchalik elastikizligingiz sizni xodimlaringizni ushlab qoladi. Nega? Chunki eng oddiy narsa, eng birinchi klassik решение qabul qilish, xodimlarni haydash. Oson bo'lmadi. Endi rahmat bolalar, uzr pandemiya kelib qoldi. Endi siz ras tadbirkormisiz? Siz shunaqa решение qilishingiz kerakki, siz ularni olib qolib turib, boshqa yo'nalishga qo'yib yuborish kerak. Qarochi, sangi manmi? Davay qoladi, davay ishlaymiz, bu narsani qo'yib yuborish kerak. Bu stress testni o'tkazishingiz kerak. Nima stress test qila olasizlar o'zingizlarda? No qilsanglar, bular faqat tajribaga beradi, plus ishlab beradi. Prosta bitta modelingizni oling-da, masalan, siz olasiz, bitta qurilish tovaringizni oling-da, prosta dilintres anaqaga 10 so'm sotasizmi, 20 so'm qo'ying. Nima effekti bo'ladi? Oddiy bizda esingizda bo'lsa, oldin safar aytdim. Rizalda 500 ta odam o'qiyotdi, 300 mingdan dars o'tayotdi. Menda rotatsiya ko'payib ketib qoldi. Menda muammo bor. Hali botildan ko'taman, ko'rsatib beraman. Menda muammo bor. Kelayotgan bolalarni ob'yomni reklama qilmanda, yana ketib qolyapti. Mana bu o'qituvchi bo'lyapti. O'qituvchiga biz qanaqadir примерно masalan 10 million beramiz. Student aytayotdiki, "Endi 100 ta bolani mana o'qituvchi o'qityapti. Endi 100 ta odam 300 mingdan 30 million bo'lyapti. To'xta deyapti, men vashsheta umidga ishlagandan ko'ra 100 ta bolaga chiqyapti deb, bolalar men uyimga o'qitsam kelasizlarmi deyapti. Bolalar aytayotdiki, "Ha, kelamiz" deyapti. Umidga rahmat
ishlaringizni omadlayapti-da, o'qituvchi ketyapti-da, plus men 100 ta studentim olib ketyapti. Men dedim stress test o'tkazaman. Mani anaqalarim o'sha boshqaruvchilarim aytdiki, uyda bunaqa qilmang, rasvo qilasiz, rasvo bo'ladi. Bundan stress test o'tamiz. 300 ming emas, 600 ming qilamiz narxini dedi. Bizda 500 ta studentdan 250 tasi ketdi. Demak 250 ta qoldi. Lekin men tannarxda suvdan bab-baravarga o'xshaganim uchun menda o'xshi tushumim o'zgarmadi, bir xil qoldi. Lekin men o'qituvchiga kishi boshiga to'layotganligim sababli bular kamroq energiya bilan o'sha 10 millionni olishni boshladi. Endi bu o'qituvchi baribir riski bor, bu ketib qolishi mumkin. Demak, o'sha 50 ta olib ketishi mumkin 600 mingdan. Xo'p, buni ushlab qolish uchun nima qilamiz davomimizda? Men seltani kiritayapman, motivatsiya yaratib turib, seltani farqi yo'q, nima bo'lsa ham. Seltani kiritib turib, bu seltani beramiz-da, bu $1800 turadi. Bu $1800 biz to'lab beramiz senga, lekin sharti 3 yil qolasan. Agarda ketadigan bo'lsang, 1800 to'lab ket. O'qituvchilarga savol beradi. Agar 1,5 yilda ketsan-chi, desang, unda $900 to'lab ketasan. Protsent отношенияda nechta oy bo'lsa, o'shani to'laysan-da ketasan. Azato bu narsa plyusga ishlayapti. Nega? U o'qituvchi ko'ryapti, voy, menga motiv beryapti yoki menga nimadir beryapti yoki har xil holat bo'ladi. Masalan, boshqa xodimga mashina berib yuboriladi yoki boshqa xodimga nimadir qilinadi. Nega? Chunki bir taraflama ishlamaydi, ikki taraflama ishlaydi. Sen bersang, u ham beradi. U bersa, sen ham olasan. Shunaqa strategiyada просто stress testni o'tkazishinglar, просто anaqalar tajribalarni oshiradi. Любой bitta produktni просто riskovanный, hech qanaqa darajada muammoingiz bo'lmasa ham. Nega? Chunki o'sha mana Covidni kelishi yoki boshqa narsa bo'lishi sizni elastik holatga olib keladi. Suzuvchilar ko'rganingizda birinchi suzishga borganda elastik bo'lmaydi, lekin o'sha 10 oy bo'lgandan keyin tanani o'zi shunchalik elastik bo'lib ketadiki, har bitta tochka ishlaydi. Suzayotganda o'zi o'shaning uchun ana bel olayotganligi zo'r deyishadi-ku. Imенно o'sha suzishda ham hamma yoq ishlaganligi uchun elastiklik ko'payib ketadi. Biznesda ham xuddi shunaqa. Sizlar tak elastik bo'lib ishlashingiz kerak. Endi mana narsani обязательно qaranglar. Bu yerda ikkita narsa bor. Budjetda qildi o'zi kvartalni, hozir ko'rsatdim.